Bu qitim Turkiyada oldingi hafta bir hafta ziyorati bo'ldim va vatanparvar inqilobchilarimizdan Abduqodir Yapjan efendim bilan suhbat o'tkazish sharafiga erishdim. Diqqatingizga Abduqodir Yapjan efendimning shu Sharq Turkiston masalasi haqidagi ko'z qarashlarini bir suhbat elib qolgan. Hozir diqqatingizda bo'ldi. Rahmat sizlarga. Diqqatinglar ekranda bo'lsin. Assalomu alaykum, Abduqodir Yapjan efendim, yaxshimisiz? Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Elhamdülillah, yaxshi. Abduqodir efendim, yani sizni televizor ko'ruvchilarimizga tanıtsakmı, yani vatan içi ve sırtıda yani Abduqodir Yapjan dese bütün yani Uyg'ur xalqi yani beş qo'ldek biladigan bir inqilobchi akilarimizdan birisi. Sizning bugungi suhbatimizda shu 5-yo'l voqeasi deb atadik hamda hozirgi gap bo'yicha shu Urumchi qirg'inchiligi haqidagi ko'z qarashlaringizni Uyg'ur xalqiga bir anglatgan bo'lsak, yana bitta mikrofonimizga bir uzatsam. Assalomu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Biz bu televizor qarindoshlarning shundaqla bu muxbir efendimiz so'g'in savoliga kelsak, Sharqiy Turkistonda 7-oyning 5-kunisi Xitoy tajovuzchilar tarafidan qirg'in qilingan, qatlam qilingan kun bo'lgan, ya'ni 7-oyning 5-kuni to'g'risidagi savol va bizning ko'z qarashimiz to'g'risida so'rab o'tdi. Bunun qarta biz Xitoyning o'tmishiga qarta qisqig'ini to'xtalib o'tishimizga to'g'ri keladi. Sharqiy Turkiston bilan Xitoy chegarasi va Xitoy o'rtasidagi Sharqiy Turkiston xalqi o'rtasidagi kurash yangidan 7-oyning 5-kunidagi bilan kurash emas. Şu yani 1874 yıldan başlap yani Yakup Bey hakimiyetini suikast bilen qaslab öldürüp Sharqiy Turkiston'u işgal qilgandan beri Xitoy tajovuzchilarga qarshi Sharqiy Turkistondagi kurash to'xtab qolgani yo'q. O kurashning shakllari xilma-xil. Og'zaki, fikri, iddia, so'z, harakat, qurolliq bo'lib, Xitoy qarshi, Xitoy tajovuzchilarga qarshi kurash minut, sekund to'xtab qolmadi. Va bundan keyin ham to'xtab qolmaydi. Endi bu yerdagi 7-oyning 5-kunisida lan bo'lgan kurash emas u. Biz yaqinqi barindan tatib kelsak bar vaqasi 1990-yılı 4-oyning 4-5 başlangan bo'lsa, shundan beri 10-20 yillik jarayonda buningga Xitoyga qarshi kurash hech qanday to'xtalib qolmadi. Faqat bu yerdagi narsa nima deganda, buni xalqaro jamiyat anglamadi, tuymadi, anglagan bo'lsa, anglamaslik sebep ketib bordi. Mesela bu 1911-yılı Tömür xalq bilan boshchiligida qo'mildi qo'zg'algan Xitoy tajovuzchilarga qarshi edib borgan kurash. Andın bu kurash shu boshlangancha boshlanib 1933-yildagi Savtaj Damallamning Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyatini qurishi, 44-yildagi Sharqiy Turkiston Jumhuriyati qurilishi, enandan keyin 54-yildagi Xotandik Abdumit Damallamning Xitoy tajovuzchilarga qarshi edib borgan kurash, 69-yildagi Sharqiy Turkiston Xalq inqilobi partiyasining Xitoy tajovuzchilarga qarshi edib borgan kurash, 81-yilda Qashqa Payzvat Xitoy tajovuzchilarga qarshi qurolliq kurash, 90-yilda Barin vaqasi bo'lib, bu 10 yil ichida cho'ng bir qurolliq kurash bo'lgan bo'lsa, aniqdi shu yeza, shahar, qishloq,
Sharqiy Turkistonning har qaysi joylarida o'xshash bo'lmagan kurash davom etib keldi. Ham Sharqiy Turkiston Xitoy tajovuzchilik besib kirgandan beri Sharqiy Turkiston xalqini bir minutmi aman xotirjam yashagani qo'ymadi. Bo'libmi 1949-yilda Sharqiy Turkistonga Xitoy Kommunistik partiyasi tajovuz qilib kirgandan keyin Xitoy kommunistik rejimi hokimiyat yurgizgandan keyin bu rejim Sharqiy Turkiston xalqiga unutilg'isiz, tutmas, tugumas bir ofat, fojia, qorong'ulik, zulm, yo'qsizlik bunda bir ofatni keltirdi.